Kopirdagi yurganlarga alangali salom. Nasib bo'lsa ko'p pul ishlab kelib mana mashinani olinglar. Rahmat. Do'stlar, Nexia 2 ni radnoy tozalardan ko'rsatishda davom ettiraveramiz. Nima deydi obunachilarimiz? Shunchinam Assalomu alaykum Jahongir Rus kanalining hurmatli obunachilari hamda aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Jahongir, sizlarning yangi videomdagi kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Hozirgi videomiz Qarshi mashina bozoridan bo'ladi. Bugun sanani eslatib o'tadigan bo'lsak, 30-yanvar hafta kuniga yakshanba 2022-yil. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha Nexia avtomobillaridan tushirib qo'ydik. Video davomida ko'rib narxlar bilan tanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kanalimiz yangi mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalimizga obuna bo'lasiz va biz chiqarib borayotgan videolarni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Bir dona like ayamasdan bosib qo'ying. Mehnatimiz qadrlangan holda. Qo'ldan kelgancha tushirdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa, videoda oldindan uzr so'raymiz. Ming bor uzr. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Albatta hammasini o'qib, inobatga olamiz. Bundan keyingi qismlarda xudo xolasa Lacetti, Gentra, Cobalt egalari ruxsat bergan hamma mashinalardan tushirib, e'tiborlaringizga havola qilishga harakat qilamiz. Unday bo'lsa, ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshlaring. Qani videoga ketdik bo'lmasa. Bo'l, xudo xolasa. Bir boshdan ko'rsatamiz o'rtoqlar. Nexia 2 la qatordamiz. Ko'rib turganingiz 2010-yil. Xudo xolasa, mashin uyaltirib qo'ymaydi. Unaqa egasi sirashni hech narsa bo'lmagan dedi. Mayda chuyda nimasi bormi? Qanaqa? Chaqa chiqqa bu. Chaqa chiqqa. Hech qanaqa udori yo'q, ha? Yo'q. Kraska unaqa sirashni yo'q bo'lmas. 2010-yil. 2010-yil. Ko'rsatamiz. Gibrid motorda ekonomizerlari bor, yoqilg'i metani bor ekan. Bez konditsioner. Qancha yurdi? 145. Motorlar ochilgani? Tayyormi motorlari? 145 ming yurgan mashina, motor qilingan, tayyor mashina. Balonlari ham yaxshi turibdi, kalpaklar bosilgan. Sofa nima bo'lib qolgan? Do'mpillab qolgan o'z. Oyna ko'rayotganlar ruchnoy. Oyoqdagi vaqtinchalik rezina tashlab qo'yilgan. Chexol bor. Bar magnitofon almashtirilgan. Yurgani 145 ming dedik bo'yi. Xo'p, bu telefon nomeri bo'lsa kerak. Bagaj ochildi. Tay qismiga shumkalari bormi deyman-a? Shumkalari bor ekan. Metan 100 talik va adashmasam. Narxini bilagan? Narxi 57 million. 57 million, ha? Qancha qilib berasizlar? Bozor necha so'radi? Bozor qancha? Bermaganlaring qancha bo'ldi? Bermaganlaring endi so'radi-da. Hali savdo bo'lmadi. 50 million naqd beraman desa ketadimi? 50 dan o'tsa ketadi bo'lmasa, ha, ozroq bo'lsa ham. Telefon raqamingiz 91 91lik 322 322 07 2 ta 07 mi? 2 ta 07. Mashin qarshi shahar o'ziniki, bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz 2015-yil, mokra asfalt rangda. Bu faqat varant berilgan. Yo'q, so'ragan. Naqdga ham variantga ham farqi yo'q ekan. 2016 berkalari 15 ga 16 bo'lsa kerak. Metani bor, 1.6li motor, bez konditsioner, rulla gidravlika. Ayniqam 2 million, mana mana bu yerda nimalari bor, ma'lumotlar berib yozilgan. Wikipedia sotiladi. Narxi naqdga 7.5 ming dollar. Metan 100 talik, yili 2015. Kraska toza. Probegi 120 e 112 ming halol. Boshidan 3000 boshidan 23 oyga 300 dollardan. Bunda olib qarasa 9000 ga yaqin qolar ekan. Opsion narxi Wikipedia olinganda boshidan 3000 keyin 300 dan
23 oy. Boshqa variantlarni ham ko'ramiz. Tak, şimdi o'qib berdim. Qog'ozni o'zim ko'rsatib qo'ygandan ko'ra qizaroq bo'lsin deb. O'qishni bilamiz deb yana shartmasi deb. Ha, nima dedi? To'g'ri tushunish hojati yo'q, shunaqa. Maktofonlar o'ziniki, 100 kabel fleshga ketadi, barlar bor. Chexol poliklar qilib olish kerak ekan. Gaz emulyatorlar bu tarafga. Kalti bo'lsa, o'z yoqib qilsa kerak. Aga, qayerda mashinasi edi o'zi? Mana telefon raqamlar 97lik 311 4400. Mashin Muborak tumanidagi telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin deyman. Xo'p do'stlar, Nexia qatoridan davom ettiramiz. Buni oldingi videolarimizda qo'ygan ekanmiz. Xo'p, buni ko'rsatamiz. Ko'rib turganimiz 2015-yil GSV rangda, kraskasi top toza. Hech qanaqa bir petno ham yo'q, aka. Petno ham yo'q. Kraskasi top toza. Mashin 1.6lik motor, lüks konditsioner, metan ustanovka qilingan, rulla gidravlika. Yurgani qanchaga? 82 000. Hali bir kurak bo'lgan yo'q. Mana berkalar 15 tur. Kraska tozalardan. Balonlar holati hali yursa bo'ladi. Kaltaklar taqib qo'yilgan. Salonni chiqsinlar. Lelonim yo'q, oyoqdagi rezina tashlab qo'yilgan, gaz emulyatorlar bu tarafga, sirenalar salfanda turibdi, bar bor. Magnitofoni auksla ketmaydi. Kaliti bo'lsa yoqib ko'rsatamiz. Ikki kaliti yo'q. Qarasam 82 ming. Oynalarimiz ham tonirovkalar qilib qo'yilgan. Xo'p, narxini adashmasam 7000 dedingiz-a? 7000 dollar deb turibdi narxini. Kelishtirib beriladi, kami bor. Bu nechtalik ekan? 90 talik koreyski metan. Taglar. Zapaskalar tushmagan. Zapaskalar tushmagan hali, ishlatilmagan ekan. Aka bozor naq berdimi? Endi boshladim. Xo'p, 7000 o'tib berdilar. Bozor hali so'ragan yo'q. Variant battery so'rasa-chi aka? Faqat naqdiga, savdo naqdiga ega. Telefon raqamingiz? 91lik 562 77 00. Qaysi narx qanaqa narx to'g'ri kelsa, ko'ngillaringiz bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Kraskasi toza, radnoy Nexia 2 lardan ko'rsatishda davom ettiraveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz ham 2015, bundan oldingisi ham 15 edi. Tak, kraska top toza, hech qanaqa petno ham bo'lgan yo'q dedi egasi. Berkalar 15, 1.6lik motorda. Gaz qo'yilmagan-a? Gaz ustanovka bo'lmagan, benzinda yurgan mashina ekan. Konditsioner bor, rulla gidravlika, kraska toza. Aka qancha yurdi mashina? 47. Halol yurgan 47 ming. Buyoqda kulich hech narsa tegmagan motorlari. Yo, 7.5. Yangi turibdi ham yo'q. Narx qanchadagi? Narxi
7600 dolar narx berib turibdi, kelishtirib beriladi. O yoqdagi rezina tashlangan. Sidina va salafan barlarimiz bor. Fleshga auksla ketadi magnetofoniga. 47384. Bu kitobchalari butun. Tekşirsi. Tekşirme ya. Gaz pas kusamakta bulmakta. Zapaskaları yani yayın götürdü. İşletme ya. Aka narx bo'ldimi yo'q bozor qani? Narx berdimi? 7100 ga yo'q. 7100 ga bermadingiz. 7100 ga ozroq qo'ysa, nimadir qo'ysa ketadimi yo? Oxirgi narxingiz qancha o'zi? 7100 nimadir qo'ysa ketadi. Xo'p, varan barter? Yo'q. Faqat narxiga egan telefon raqamingiz? 88lik 113 00 02. Telefon qilib, mana shu raqamga savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Sharq sabzi mashinasi adresimiz. Demak do'stlar, Next 2 ni radnoy tozalardan ko'rsatishda davom ettiraveramiz. Nima dedi? Obunachilarimiz shunchunam nima dedi? Rahmat deb yozib qo'yadi kommentariyaga, faqat shu tozalardan ko'rsatasiz. Nima deb omad tilab yozishadi. Mashin 2016 kraska toza. Xo'p, ma'lumotiga keladigan bo'lsak, 4 ta yangi balon qo'yilgan. Polni shumka mashina, mejgar pult, hamma yo'q qilingan, metallari ham ustanovka qilingan ekan. Mana motor qismini ko'rsataylikmi? So'ng. Berkalar 16, 1.6 lik motor, metani bor. Konditsioner, rulda gidravlika. Kraska toza deyapti egasi. Mana bu kapot taylari ham nimasi bor ekan. Shumkalar. 67000 dedingiz-a? Yurgan 81000. Ha, yurgani 81000. Motorlar ochiqsiz. Pulich hech narsa tegmagan. Buni yopib tursin hozircha. Chiroyli ko'rinadigan qilib tursin. Mejgarlari bor. Telefonlar qilingan. Shunka bor. Tomi ham bo'lgan. 4 ta eshik, kapot bo'lgan. Oyoqdagiga mana ko'riklari bor. Chexol bor, barq qilingan. Fleshka avkuslab ketadi magnetofoniga. Yurgani mana 81000 ko'rib turishlaringiz mumkin. Agar nima bo'lsa, zarurat bo'lsa video registrator qo'yib olsalaringiz, mashuncha tayyor bo'lgan. Jahongir o'z aka, assalomu alaykum. Hop, narxi 7600 dollar deyilib kelishtirib berilar ekan. Aka bozor narx berdimi? 7000 ga berilmadi. Tep-tekis 7000 dollar so'ralgan, berilmagan. Varan batir so'rasach aka? Savdo faqat naqdiga. Telefon nomeringiz? 88lik 173 00 02. Raqamlarga telefon qilib, savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. Next 2 qatoridan davom ettiraveramiz. Next 2 ni 14 15 lardan so'ragan obunachilarimiz uchun 15 lardan buni oldin ham tushirdim. Bu mashina ko'rib turganmiz, tex pasportga 14, nimaga 15 ekan? 14 ga 15 yili. Kraskasi toza,
Kraskasiga keladigan bo'lsak, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mayli, mayli, xudo xolasi. Xo'p, daje petno ham bo'lmagan dedi egasi, qozyani ham so'raymiz. Hozir uzoq ketib qoldi, kesin so'raymiz. Gibrid motorda economizer bor, yoqilg'i propan, bez konditsioner, rulla gidravlika. Agar petno bormi yo'q birinchi? Petno ham yo'q, tomchi yo'q, kraska toza. Zavodskiy balonda ekan mashina. Так, салон простой, ойнашаларганлар ручной. Чехол поликлар тиқилиб олиш керак экан. Сиденалар ҳам салфанда турибди. Мошин пропанда. Магнитофонига USB кабел флешка, AUX ҳамма нарса кетади. Так, калити бўлса, агар ёқсак тоқ. Maşın 35 bin. 35 bin yurda ha? Ege bu halol yurgan ege 35 bin. Kam yurt, cücür ekran yurt. Bagaj aç bursak. Maşın arka tamamlardan tak. Bular da karakter olamız. O genden ki uzunmuz. Dynarovka, dynarovkalarını kılıp. Kapkakçanı koyup koygen. Запасканы орында пропан, пропан таблетки. Narx qancha deb so'ragan? 75 aka. 75 million so'm kami bor. Bozor so'radim biroz so'm. 67 gacha. 65 dan 67 gacha bozor so'radi. Aka bermay turibdi. Xudo xolasi shu narxdan o'tib tepas ketadi bo'lmasa. Bozor. Agar mabodo qaytsa shu narxga bitam yo'm 67. Bitib qolish ham mumkin agar. Telefon raqamingiz aka? 91. 91lik. 957 0048 Variantga barterga so'rasach aka? Barter. Savdo faqat naqdiga. Variant barter yo'q deyapti. Faqat naqd bo'lsa kelishamiz. 67 lar atrofi. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Xo'p, nimagadir Nexia 1 lardan kamroq tushiramiz, sababi to'g'ri kelgan Nexia 2 bo'lyapti. Ikkita bir joydan bitta shampanski, bitta oq. Bunisi 2015, hozir egasi orqa tarafda kraskalarni so'raymiz o'tib, ungacha oldini o'zimiz bilganimizcha ko'rsatib ketamiz. Berkalar 15, gibrid motor, economizer, yoqilg'i benzinda turibdi, gaz o'rnatilmagan ekan. Konditsioner bor, rul gidravliki. Balonlari holati yaxshi turibdi, yangi. Так, bakovlarda поворотниклари bor. 4-5 siklaparam elektronika, lüks salonda super. Komplekt chexol polik qilib olamiz olgan odam. Magnitofoni USB kabel ketadi, AUX-lari. Hozir yurganim o'qaylik qani. 58 ming. Bagaj ochiq. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamsiz. Kraskasi bormi biron joyga? Yo'q. Petno ham yo'q, ha? Bufergacha radnoy. Bir tomchi yo'q. Javob, ha, mashina. Gap yo'q, mana. Bufergacha radnoy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamsiz. Zapaskalar ham yangi turibdi. Narxi nech bo'ldi? 16 bo'ldi. 78. 78 million. Benzinga. Chexol, mashin chexoli bor buning ham ustiga yopib qo'yadigan. Tagida. Aka bozor berdimi, narx berdimi? Men
Kim soran diye geldi. 78'den 30 verirler. Varan ki barter gibi sorarsa için? Yok varan. Fakat nakdi ya. Telefon rakamınız? 956-23-13. 956-23-13. 91 lira mı? 91 lira. Bu maşinem sizde kim? Şu numarayı koyuyor aramıza. Bunun yeri ne çeydi? 2009 son stramblör. Kiras kaçı? Orka eşiğimiz bu taraf ha? Aşk kursatken cevabınız ha? Başka cevabı yok bakayım. Manışın. Bugün. Bu eşiği otma gene ha? Karnesan toza. Eşiği de manşı burçaya yiyken fakat. Başka cevabı yok. Toza. Hop balonlar moyke kalırdı da yenge durdu. Kelpeyleyen takıp koyuluyen. Son stramblör. Metanı bor. Unga umman gaz pazam o'rnatilma gene de. Bunga metan ustanovka qilingan. Konditsioner bor. Rul gidravligi choklari. Verkalari ham 9 ekan. Super salonda oyoqdagi rezinlar bor, gaz emulyatorlar bu tarafga. Lelonim qilib olsa bo'ladi, chexolam taqib olish kerak. Magnetofon o'ziniki, avguslar ketmaydi, faqat yurganini o'zi yoqib ko'rsatamiz. 184000. Ne joyda turdi bu? Mana bu yerga kimdir tiqmaganmi bilmayman. Nimachasi bu ochilmay qoptida bosib o'rasan. Bu kapotni ustida ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, ozroq tirnalgan joylari bor endi. Qilinmagan. Nima dedi? Если что deydimi, shunga o'xshash. Metani bor. Bunun narxi necha bo'ladi? Aga bu qancha edi narxi? Buni 60 million deyapman. 60 million kami bor. Bu variant barter qanday qilaman? Yo'q, bunda boshqa. Variant barter yo'q bunisiga ham. Birozim yetmasa agar ishonchli bo'lsa kutsa bo'ladi. Ajnanasi bor agar yetmagani. Telefon raqamlarni ekranga chiqarib qo'yamiz. Bemalol savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Buni berilmagan narx bo'ldimi? Buni berilmagan 57 berilmadi. 57 ga berilmadi. Xo'p, 60 dan o'tib beriladi. Telefon qilishlaringiz mumkin bemalol. Va nihoyat, o'rtoqlar, qarshi mashina bozoridan Nexa 1 mana topdik. Ko'rib turganmiz 2006 stanlov rangda 2006-yil mashina. Kraskasi nima dedi? Yiliga nisbatan, holatiga nisbatan yaxshi ekan. Bitta mana shu kirloga bor. Qisilgan, siqilgan dedi egasi. O'shanda petno bo'lgan. Ichiga o'tmagan ekan bu ham. Boshqa joyiga javob beramiz dedi egasi. Endi mana ko'rsatamiz bundan kelgancha. Mashina son stramblör, metan ustanovka qilingan. Bez konditsioner, rullar gidravlika. O'ylashimcha, agar mashinani bitta shu detaliga kraska bo'lsa, narx qimmatroq bo'lishi mumkin. Mejgar pultlari bor ekan. Chexollari bor, barq qilingan, Malibu richak, magnitofon almashtirilgan, yurgani 177 000 tablo ko'rsatib turibdi. Yo, xudodan. Ekan 2006
$6,000 baho berib turibdi mashinaga. Bozor so'radim aka. Nima desiz kanallar? Jahongiruz YouTube kanaliga. Assalomu alaykum. Qancha narx berdi? 5600, 5700. Mana shu aytgan narxingizdan qaytsa ketadimi aka, xudo xohlasa. 5800 bo'lsa beraman. Oxiri 5800 ga ketar ekan. O'sha yozilgan telefon nomeringiz? Nima burchagi? Ha, aka. Musofirdagi yurganlarga alangali salom. Nasib bo'lsa ko'p pul ishlab kelib mana mashinani olinglar. Rahmat. Rahmat aka, joningiz sog' bo'lsin. Telefon nomerlar mashada. Aylanib o'taylik. Tegib qolmasin. Hozir qayerda ko'zlarga? O'zingizchi? Ha, mashin asli Toshkentning mashinasi, akani o'z Qashqadaryodan. Telefon nomerlari mana. Bunday qilaylik. 99lik 632 75 96. Az raqamlarga telefon qilib, savdolashib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Variantga, barterga so'rasa bo'ladimi yo'q? Naqdga faqat, ha?